Hop. 14'e geldik mi? Tasavvurım 14. 14. Quyidagi rasmda bo'sh joylarga ba'zi raqamlar yozilgan dedi. Yozilgan sonlar orasida tub sonlar joylashgan hududlar qora rangga bo'yaldi va qolganlari o'zgarishsiz qoldirilgan bo'lsa, hozir bo'lgan shakl tasviri quyidagilardan qaysi biri bo'ladi dedi. Xo'p, endi buning ichidan tublarni topib chiqishimiz kerak ekan. Qaysilari tub buning ichidan? Shularni bo'yimiz. Xo'p, birinchi 2 bo'yimda to'g'ri, keyin 17 ham tubsan to'g'ri. Keyin 3 to'g'ri. Keyin 19 qani bunda ekan 19 to'g'ri. Menimcha 91 ne? Ben çok şükür. 91 13'e böleyim mi axir? Bölünadi 13'e, xato 91. 31 bor. Keyin 17 qani? 17ni bo'yapman uni. 18 hep tub bo'ladi axir. Xo'p, endi shunga o'xshaydigan to'g'rishimiz kerak. Sijobda ekan, to'g'ri shu. 111 rakamlar yig'indisi 3 demek 3'e bölünadi u. 50 bin rakamlar yig'indisi 6 demek 3'e bölünadi u. 91 13'e bölünadi 7'den 13'e köpesing 91 çıkardı. Ana şunun gel. 15. Hop 15'e qarang. Bu xuddi yine bize kaosdan tushib uchun ya qandaydir bir narsa ishlash uchun qonuniyat topishimiz kerak-ku. Nodir qonuniyat bor ya. Yana boshda arifmetik amallarni bajarish ketma-ketligi bor. Buni ishlashak bo'lsak boshda imdatamizda yerlari bor. Xuddi shunga o'xshagan vazbini. Eğer dedi x jup son bo'lsa 2'ye bölünadi dedi. Yine dairenin içinde x kesadan şu x jup son bo'lsa daireden çıkışı için 2'ye bölünüşü gerek. Eğer x tog' son bo'lsa 3'e ko'paytiriladi. Ana endi uchun hisoblash kerak. Birinchi navbatda bir dona dairenin içinde 20 turibdi. Shuni hisoblaymiz yine. Endi 20 turibdi yine. Teng. Qoida bo'yicha doiraning ichida jup son bo'lsa 2'ye bölünecek ekan. Demak bu chetda 20 bölemiz 2 oladidan 10 chiqadi. Demak bu teng 2 dona doira bo'lib turib, ichida 10 bo'ldi. To'g'rimi? Eng kichkina doirani biz chechdik. Xo'p, endi bu doirani tush oladi. Demak, yana bir dona ichida 10 turgan bo'lsa, bu ham 10 bo'lingan 2 oladidan 5 chiqadi. Demak, bir to'malag'inda bir doiraning ichida 5 qoldi. Endi bu tog' bo'lgani uchun 5 ko'paygan 3 oladidan javob 15 chiqadi. To'g'ri javob C ekan. Bo'ldi. O'tamiz keyingisine. 16 ham xuddi shunday. Qaranglar, doiraning ichida x, y kelsa, ikki kanal son bu x, y deganimiz. X'ni uzini yozib dedi, y'ni 4'e ko'paytirib yozamiz deb turibdi. Masalan, buning ichida yana 12 keldi. X onda ne turibdi? 1 turibdi. 1ni uzi plus 4 ko'paytiramiz, y'ning o'rnida 2 turibdi. 1 plus 8 oladidan javob 9 chiqadi ekan. Kvadrat bo'lsa teskarisi dedi. Endi shuni deng bo'lsa, qarang, ikisi deng degan yeri bor o'xshaydi menimcha. Deng bo'lsa, sini qiymatini toping deb qo'yibdi. Başlayalım bunu işçimiz qarang. Dairenin içinde 6 mesela. Daire içinde 46 turibdi. Buni hisoblaymiz başta. Dairenin qoidasi bo'yicha 4 ni uzi. Keyin 4 ko'paytiramiz, 6 necha chiqadi? 28 oladi. Ana endi bu 28 nima uchun tushib qoladi? Kvadratning ichidan tushib qoladi. Chunki biz dairening qoidasi bo'yicha chiqdik, dairani ishladik. Endi kvadratni ishlash kerak. Kvadrat aslında 28 qoldi endi. Teng bo'ladi navoga? 4 ko'paytiramiz 2, qo'shamiz 8. 8 plus 8 oladidan 16 chiqadi. Endi bu doiraning ichida 4 turibdi qarang. 4'ning o'zi plusdan bu 4 ko'paytiramiz s bo'lishi kerak, to'g'rimi? Doiraning qoidasi bo'yicha birinchi kelgan raqamni o'zini yozamiz. Berayni. Ikkinchi kelgan raqamni 4'e ko'paytirib yozishimiz kerak edi. Shu ishni aytdik biz. Ana ishlayacağımız o'zi 16 bo'lishi kerak endi. Sini topishimiz kerak. 4'ni o'tiramiz aylan taraf minus etib, 4 deng 12 s teng 3. Demak javob 3 ekan. Yozib oling 16 ni. Xo'p, 17-savol. Eng natural son bo'lib, quyida 5 ta
shardagi sonlar yig'indisi 185 ga teng bo'lsa, bergan sharlar ichida eng katta sonni toping dedi. Oddiy masala ekan. Ishladingizmi? Bitta chiqdi javob. Hammasini qo'shib 185 ga tenglash kerak. Hammasi 185 dedi. Xo'p, hammasini qo'shsak nima bo'ladi? Qara, 2n, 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 yana 2n dan 5 tane bor. 5 tane 2n, shunda 10n bo'ladi. Plus endi 1 ga 3 ni qo'shamiz. 4, 5 ni qo'shsak 9, 7 ni qo'shsak 16, 29 ni qo'shsak 25. 25 teng 185 ekan. Shunda 10n teng ayrishat bo'lajak 160 bo'ladi. N teng 16. Endi eng kattasi zo'rab turibdi, eng kattasi qaysi bo'ladi? Bir qarashda aytib bilamizmi eng kattasini? Demak, to'g'ri. Ishi eng katta. Sababi 9 qo'shilgan bunga. Ana 2 ni 16 ga ko'paytirib turib 9 ni qo'shib beramiz. Javob 32 plus 9 oladidan 41 chiqadi ekan. Ana 17 tushundik. Bo'ldi, javob bo'ldi. 18 o'tamiz. Quyidagi xaritada turli ranglar bilan belgilangan hududlardagi havo harorati haqida ma'lumot bor dedi. To'q kulrang bilan belgilangan hududlarda havo harorati tog' sonlarda. Demak, bizning imbinayimiz tog' son ekan. To'q kulrang bilan belgilangan-ku. Keyin qora rang ham bormi? Qora rang ham bor ekan. Qarang endi. Och kulrang bilan belgilangan hududlarda havo harorati 0 gradus. Demak, shuni o'rtasi och kulrang ishlaydi. Ishor 0, ya'ni S-4 deganimiz 0 ga teng. Bu yerdan nima topamiz endi? S-ni 4 ekanini bilsak bo'ladi. Endi qora rang bilan belgilangan hududlarda havo harorati juft. Demak, endi bu yerda juft son ekan. Shunga ko'ra A plus B plus C yig'indini eng kichik qiymatini toping deydi ana. Demak, bizga kerak yeri eng kichigi ekan buni. E'tibor berishimiz kerak shu. Ana endi xo'p, juftni 2 da bo'lsak to'g'ri chiqmagan axir. 3 b minus 8 teng 2 bo'laverami? Bo'laolmaydi. 4 ne? Bo'laoladi. Demak, 3b teng 12 oladidan b teng 4 gradus ana. Doğru. Demek ise 4 gradus bo'ladi. Bu ham doğru. Buni ham topdik. Endi bu tog' son bo'lishi kerak. Qani 2a minus 9 teng. Bizlar yig'inda eng kichik bo'lishi uchun har birisi ham eng kichik bo'lishi kerakmi? Qo'shiluvchilarning har birisi. Shuning uchun men eng kichiklarni tanlab olibman bu yerda. Necha aynan 1 ni olish kerak, ya necha aynan 4 ni olish kerak degan savollar javob shu. Bizlardan a plus b plus c ni eng kichik qiymatini toping deb so'ragan. Shu eng kichik bo'lishi uchun har birisi eng kichkina bo'lishi kerak. A ham b ham c. Demak, endi bu yerda 2a desak, bu 10 bo'ladi. A teng nima oldi? 5 chiqqani. Shunda 5 4 4 qo'shamiz shularni. 5 plus 4 plus 4 desak, javob 13 bo'ladi ekan. To'g'ri, javob B bo'ldi. Tushunarlimi? Nima? N0 da borsam 2a teng 9 oladidan 4,5 chiqib qoladi. O'n 9. Qarang. Sizlar uchun toza ma'lumot. Fibonacci sonlari degan narsa bor. Bu nima bu? Fibonacci degan odam modi. Bu sonlarni chiqargan, boshlangan 1 degandan izini 3-sonni topish uchun undan burun turgan 2 sonni qo'shib kelavergan. Masalan, 2 ni chiqarish uchun 1 1 ni qo'shgan 2 bo'lgan. 3 ni chiqaraman degandan 2 ga 2 ni qo'shgan, 2 ga 1 ni qo'shgan 3 chiqqan. Endi 5 uchun esa 2 ni qo'sh 5 chiqqan. 8 uchun 2 ni qo'shgan. 2 ni qo'shgan. Ana shunday qilib hammasi yana spiral simon bo'lib ketaveradi. Shunday bo'lib ketgan. Endi aytib turibdi bizlarga. Har bir son o'z oldiga ikkita son yig'indisiga teng Fibonacci sonlari deyiladi dedi. Shunga ko'ra mingdan kichik Fibonacci sonlari nechta deb savol berib turibdi bizlarga. 16. Buni masalan ishora 233 ku, to'g'rimi? Izini yo, dumam qiyin narsa emas yana. Shora kelincha chidan son bo'yna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ina. Demak, bundan keyingi 14-sonimiz bizani 144 plus 223 bo'ladi, 233 bo'ladi. Necha chiqadi keyin? 377. 15-sonimiz esa
233'e koşamız 377'ni 610 çıkadı. 16. sanımız şu 610'a 377'ni koşamız. 987. Üzerine 17. san düşüyorlardı. 17. san 987'nin üstüne 610'nu koşuşum gerek. 1000'den aşıp giderdi bu. 987'ye 610'nu koşsam bu 1000'den katta boladı bu. Sebepte şöyle toxtatamam bunu. Cevap 16 təyəkən. Buna heç qanday formulaya başqa nəsə bilən kəllə artıq oturur şərt əməz. Qaydasını bildik, neçə tapılışını, əlindəki ikisini qoşub keyinki deyilən var aramız. 3-cü sanı şündə tutamız. Ana işləb gəlsək, 14'nü, 15'ni, 16'nı tapdıq, şu bilən tamam. İzə aşıb getdi onu. Demək 16 boldu. Devam etəmiz. 20. Dərsdə oxutucu dosyaya birer qaniyyət əsasında 11, 16, 22, 29, 37 suallarını yazmaqda. Bu suallarını davam etdirgən halda keyingi iki dərsənin yığındısını tapın. Keyingi ikisinin üzünü məhz yığındısı gərək. Yaddan çıxarmaq. Şöyle neydi o? 11, 16, 22, 29, 37, keyingisi navu. Demek neçə batır desə imına 5 koşuldu. İmına 6, imına 7, imına 8, 9, keyingisine plus 10 koşulacaq. Demek ne oladı bir de desə im bu 46 oladı. Arka 56. 46, 56'nı koşalım bolsak. Evet. 102 çıkar. Ana cevap 102 ekan. Bu cevap ekan. Doğrusu. Yirmi bir. İki xil tubsan köpəytməsi könüşüdə yazış mümkün bo'lgan sonlar yarım tubsan deyiladi. Qarang. Hammasi emas. Yoki tubsan bo'lishi kerak deb qo'ygani yo'q. İstənilən bir qarab sonini olib, shuni 2 dana tubsanni köpəytməsi könüşüdə yazib bo'lsa, shular yarım tubsan bo'ladi. Masalan 6. 6 deyimiz 2 köpəyən 3. 2 ham tubsan, 3 ham tubsan. Shu ikkisini köpəytməsindən hosil bo'lgan son yarım tubsan bo'ladi ekan. Mesela 21, 7 bilen 3 dedi. Demek 21 yarım tubsan ekan. Quyidagilardan qaysi biri shunday bo'ladi deb savol berdi. Birinchi qarang, 42 deyimiz ne bo'ladi? 2 bilen 21 bo'ladi. 21 degan esa tubsan emas, demek xato. 104 2 köpəyən 52. Bam xato. 64 yoki 4 köpəyən 15 fark yo'q. Xullas, nada basak ham beləyinə tubsan yo'q. Mesela bunu 2 də basak, bu 30 oladi. Bam xato. Bunu 7'ni 11'de köpəydirsək demək doğru gələcək. 7 ham tubsan, 11 ham tubsan, demək ikisi köpəytməsindən hasıl bo'lgan 77 degan sonimiz yarım tubsan bo'ladi. Cevapdır. 22. O'qituvchi 3 ta o'quvchini daskaga chiqarib, ularning har biriga alohida vazifa berdi. Sardor dastlabki 8 ta natural sonlar yig'indisini 6 ga bo'ling debdi. Sanjara 8 ta natural son yig'indisini 12 ga bo'l. Sarvara esa Sardorning natijasini Sarvarning natijasiga bo'l debdi. Sarvarda qanday son hosil bo'ladi dedi. Ko'p 8 ta natural son gang lazım. İmdat tabağlı başlayın. Keyin başka ömür etemezse. Demek bulan yığındısı 36 boladı. Şunu dedi 6'a bölüşüye gindi. 36'nı 6'a bölemiz. 6 çıkardı. İmun değil de 36'nı 12'ye bölemiz. 3 oladı. Şimdi Serdar neticesini Server'nikine böl. Serdar'niki 6, Server'niki 3. 2. Qarang endi, masalan, shu narsani men dastlabki 8 ta demin, dastlabki yo'q, shuni adını xato yozib beribdi. Endi Sarvar emas, endi Sanjar. Mana. Tushundingmi? Endi Sanjar bu. Xato tushib ketgan shöyle. Qarang hali, men boqib o'sha 8 dona demin 80 dana deb yazsam, dastlabki 80 danasını yığındısını 6'a böl.
keyin dastlabki 80 donasi yig'indisini 12 ga bo'l, ikkisinin natijasini bir-biriga bo'l desam, bundan javob 2 chiqaradi. Ne uchun? Kim aytib beradi mana shu o'rinni? Yo'q. 800 donasini qo'shsangiz ham shuni chiqaradi. Dastlabki 800 donasini qo'shib turib, 6 ga bo'lsang, keyin 12 ga bo'lsang, chiqqan natijalarni bir-biriga bo'lsang 2 chiqadi javob. 12 6 ga bo'linishi ham bir sabab bo'ladi bunday qaraganda. Yo'q, bu yerda 0 qo'shilsa, u boshqa u. Qarayın, biror bir a degan sonni 2 ga bo'lenim bilan, o'sha a degan sonni 4 ga bo'lgan vaqtimdagi chiqqan natijalarning farqini aytib olasizmi menga? Masalan, imuni bo'lgan vaqtda biror bir bu chiqsa, imuni bo'lgan necha chiqadi? Necha 2 bu chiqadi? Ha, demak men bir sonni 4 ga bo'ldim bir marta 2 ga bo'ldim. Ya'ni bo'layotgan nalarim böluvchilarim bir-biridan 2 marta farq etsa, bo'linmalar ham 2 marta farq etishi kerak. Chunki son bir xil. Ana endi birisida qarasak 6 ga bo'ldik, birisidan 12 ga bo'ldik. Demak, 6 ga bo'lgan vaqtim chiqqan natija 12 ga bo'lganimdagi chiqqan natijadan 2 marta ko'p chiqishi kerak. Shuning uchun istara buni 8 dona deming, boshqa deming, yo istalgan 8 dona sonni oldidan imuni qo'shdi, shu yig'indini 12 ga bo'ldi. Natijalarni bir-birine bo'lsa necha chiqadi degan vaqtda o'ylab o'tirman, qaysi sonlarni olgan ekan u, nishatgan ekan deb. Biz bir xil sonlarni bo'layotganmizmi? Farq yo'q. Son bir xil bo'lsa, imon tarafdagi bo'linuvchi bir xil. Bo'luvchilar belgilab beradi hamma narsani. Birini bo'luvchisi ikkinchini bo'luvchisidan 2 marta katta bo'lsa, bo'linma 2 marta kichik bo'ladi. 3 marta katta bo'lsa, uniki 3 marta kichik bo'lishi kerak. Chunki biri 6 bo'ldi, buniki 12 ni. 2 marta katta edi. 12 ga bo'lganda chiqqan bo'linma 6 ga bo'lganda chiqqan bo'linmadan 2 marta kichik. Demak, biri 2 marta katta bo'lsa, biri 2 marta kichik bo'lishi kerak. Deng bo'lib bo'lishayotgan bir-birini. 23 berilgan shu 2 son ketma-ket tog' son bo'lsa, x ning qiymatini toping dedi. Ketma-ket tog' son deganda nechta taradik biz? Nav kallaga kelishiga kelib boshlayna, nav o'ylaymiz biz. Tog' sonlar ketma-ket desa. Demak, oldingiga ya'ni ustuna 2 ni qo'shsak, keyingisi hosil bo'lishi kerak. Demak, 3x plus 1 boshdaga ya'ni shuni ustuna men 2 ni kelib qo'shsam, undan keyingisi kelishi kerak. Shundan oldi bu 3x plus 3, 4x minus 1. Buni o'tirsak 4x dan 3x dan ayiramiz. 3 plus 1. X teng 4 ekan. Ana, endi ishlatamiz buni. Ondan x qiymatiga ekan bo'ldi, d javob ekan demak. Agar bir sonning nasiga bo'lsa, 10 ni qo'yib 24. Matematik o'qituvchisi o'quvchilar bilan son topish o'yinini o'tkazmoqda. 1 dan 100 gacha bo'lgan savollar rangli kataklarga yozilgan. O'yin qoidasiga ko'ra o'qituvchi o'quvchilarga biror bir son aytadi. O'quvchilar esa ko'paytmasi shu songa teng bo'lgan kataklarni aylana ichiga joylashtirishadi. O'qituvchi aytgan sonni Soliha va Barno quyidagicha hosil qildi. Qarang, o'qituvchi bir son aytadi. O'quvchilar aytadi. Shu kataklari yozilgan sonlarni qaraydi ekandan ko'paytmasi o'qituvchi ustozning aytgan sondan teng chiqsa, bir tumaloqning ichiga shu sonlarni qo'yadi ekan. Masalan, men aytsam 20 desam, kimdir 4 bilan 5 ni topadidan bir katakning ichiga qo'yadi, kimdir 2, 2, 5 ni topib turib bir katakning ichiga qo'yadi. Tushundingmi? Ikkisi ham bir xil narsa. Ikkisi ham bir xil gap. Endi aytadi, agar bir xil rangli kataklarning son qiymati teng va oqlarda dedi. Oq kataklarda 2, kulranglarda 3 soni mavjud bo'lsa, to'q kulrang va qora rangdagi, ya'ni qora katakdagi sonlar yig'indisini eng kichik qiymatini toping dedi.
Demek yığındısını en kiçiği gereken. To'q kül rang bilen qara katakni dedi. Ana endi bizani chizmamiz sal noqulayroq bo'lib turibdi bu masala uchun. Xo'p, qarang mana ikkovida bir narsa tushib qolgan buni. Yana bir kartochka bo'lishi kerak, 3 tushib qolibdi. Imbular oq 2 2 2. Imbu 3. Qaralarni ham bilamiz biz necha ekanini. Imini ham bilamiz yana. Imini x deb belgilab qo'yayman, shu x olsun. Endi bir doira ichidagi sonlarga qarang. 2 ko'paygan 2 ko'paygan 2 ko'paygan 3 ko'paygan x. Ana endi nima bo'lib turibdi? Xo'p, demak shunday bo'ldi. Endi eng e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa ikkinchi doira. Ikkinchi doiraning ichida sizlar nima narsa ko'rib turibsizlar? 2 dona qara, to'g'rimi? Yo'q, x bo'lmaydi endi u. Chunki orqasi kulrang edi u. Shuni x bilan belgiladim men. Yanglar bularni masalan x bo'lmasa, y bo'lsin, y deb belgilab qo'yaylik. Xdan bir xil, ha? Sezdingizmi shuni? Keyin doiraning ichidagi sonlarni ko'paytirsak, ko'paytmasamiz chiqishi kerak. Bir-birine deng bo'lishi kerak. Sababi o'yinning qoidasi shunday axir. O'yinning qoidasi bo'yicha men bir son aytaman, shuni ko'paytmasi shunga deng bo'lganlarni doira ichiga joylashtirish kerak edi. Ana endi shu sonim deng bo'ladi ekan, imbandagi y ko'paygan y ga. Endi bu 2y bir-birine dengmi? Deng. Tasavvur etamiz endi qarang. Men x ni shunday tanlab olishim kerak. X tanlab olishim kerak. Har qaysi y ga bir xil miqdorda son tushishi kerak. Ya'ni men 1 2 3 tane 2 bormi? Y demen imga bir tane 2 beraman, bunga bir tane 2 beraman. Ko'paytiramiz. 2 tane 2 yetdimi? Imga bir 2 ni yana beraman. Imbi ikkinchiga berishim, ikkinchi y ga yana bir 2 to'p berishim kerakmi? Shu 2 ni nedan olaman endi? 2'ye bölüp alamam bu işini. Bunu neden alamam? 2'den yapamaz ama. Aşağıda x'ten alışım gerek bu narsanı. Çünkü x'ni uzun terleşim gerek. Mesela x'ni 2 köpeğine bağ x'ni içinde edip yazamam. Daha şu x'ni içindeki 2'ni ben bir 2'ni yanına veremem. Ana bağ 2'm gitti mi indi 2'sen? Indi 3'ünü ben bağın tarafa versem 1 y. Yine bir y 3 top verişim gerek. Bu 3 nerede durdu? Bu 3 yine x'ni içinde duradı indi. Başka ilacı yok. Başka da sahip gelip bilmem ben. Ana imbam 3 oldu şunda. Demek x diyenim 6'ga denk oldu. Y diyenimiz 12'ye denk oldu. 6 ve 12'ni koşadan bulsak cevabımız 18 çıktı. Qaytadan tushuntirama endi. Eshitib turing yaxshilab. Ko'paytmasini yazdım, doğru mu? Ko'paytmasi 3. shaklda bo'ldi. Yine ko'paytmasini. 2 1 2 3 tane 2 var. 3 tane 2'ni 2 tane y'ye bölüp verişim gerek. Lekin bu dursuna bölüp verelim ben. Bir 2'sini alıp imına verdim. İkinci 2'ni aldım. Yine verdim. Yine bir 2'ni aldığımdan yine bu baştaki y'ye verdim. Yine imını birinci y, imını ikinci y deb koyun. Birinci y'ye verdim. Şimdi ikinci y'kem yine 2 top verişim gerek. Bu 2 neyse ben x'ni içinde bağ da boylamayın. İmının içinde 2 bağ da boyladım. Ana gitti o 2'm. Şimdi imbu 3'nü birinciye verdim. İmbu 3'nü. İkinci y'kime yine bir 3 top verişim gerek. Buna mı yine x'ni içine dık veremeyin. Ana x'ni içine yine 3 koyup veremem. Şunda cemi 4 tane 2, 2 tane 3 geldi. 2'den bölüp verdim 2'lerini. 3 tanesi birden verdim ikisine. Ana x'im 6, y'kim 12, kossam 18. İşin arkasına 2 tane 4 deb buladı, başka çetsem buladı. Lekin bana en kiçik kıymeti gerek tan. Sonni kichaytishim uchun, yig'indi kichkina bo'lishi uchun. Endi bu sonlar ham kichik bo'lishi kerak. Hozir men buni ichine doğru tursa, imga masalan ben 4 koyup versem, 2 tane 4 koysam da yine arkasına bir tane 4 bölüp verip hem bilemen. Lekin bunun içinde de 4 ben versem aşıp gitedi kıymeti. Bana kichkinasi so'ralgan. Demek bu doğru gelmedi. Nima o'chirdik? Demek cevabı shunday ekan. Xo'p, 25'te 444 ni aylanib ko'paytirmoqda chetadi. 333 olalım. Qarang, bundan bilamiz yine. Bir haqiqiy rakamdan bilamiz, bir elindeki 2 xonasidan bilamiz.
Çünki 2 chiqishi uchun necha olib biladi? Ya 3 oladi, ya 8 oladi. Endi eldini 8 qo'ysang, 8 + 32 bo'lib, endi bu 1 bilan emas, ya 3 bilan, ya 4 bilan boshlash kerak, to'g'rimi? Birinchi xonasi. To'g'rimi axir? Shu sababdan 8 qo'yib bo'lmaydi buni ondan. Faqat 3 ta ham variant qoladi. Demak javob 333 444 ga ko'paytirish kerak. 147.852. Shuni 444 ga ko'paytiraman. Necha chiqadi ekan aytib banglar? 147.852. Bo'ldi, demak javob 8 ekan shunda. 26. Quyidagi kvadrat va doiralarda 2 dan katta butun sonlar mavjud. Har bir doira ichidagi son ikkita qo'shni kvadratlar ichidagi sonlar ko'paytmasiga teng. Kulrang kvadratchalar ichida bir xil son ekanligi ma'lum bo'lsa, qora doiradagi sonning eng katta qiymatini toping. Demak, bizlar qarang navsiga kelgan. Endi bir xil degan gapi kerak. Buniki eng katta degani kerak. Shuni ishlayotgan vaqtda tengni chizib o'tib ketishimiz kerak, yoddan chiqmasligi uchun. Ana endi qarang nima bo'ldi. Bunu 9'a bölelim. Bu 9, yani bu 8. Keyin bana 5 mi? Keyin bana 8 mi? Ha 9 mu diyecekim? Keyin bu 45. Şunda azı kara daire içindeki ne en kattası 45 diyecek misin? Yok. 45'ten cevabımız yok ku bir daha. 90 çıkar buladı. Hop, yengleyin bunu 2 desem şey dedi. Bu 36 olan mı? 20 olan mı? He, şimdi 2'den katta koyga yeri bak. 2'de bilmem bunu. 2'den keyin san 3. 3'nü koyamız zaten. 3'nü koysak 43'e bölünmüyor. Demek bana 4 eken da. 4'nü koysak bana çoladı. 18 mi? Bana 10 he. Keyin imbo 18 edi. Qaranın içindeki şunda ana 180 bo'ladi. Xo'p, qaranın eng katta bo'lishi imbo kvadratning eng kichik bo'lishina bog'liq ekan. Sababi bu kvadrat eng kichik bo'lsa, ham imbo kulrang eng katta bo'ladi, ham imbondagisi eng katta bo'ladi. Hammasi shu oqni o'rtadagi ish kvadratni ishini eng kichik bo'lishina bog'liq. Chunki bu bilan imboni ko'paytmasam 72 ni berishi kerak. Imboni ko'paytirsak 40 ni berishi kerak. Shuning uchun shu 4 ni o'rnida turgan ish kvadratning ichidagina nichalik kichkina bo'laversa, ikki yonboshi shunchalik kattalashib boraveradi. Ana 2 ni qo'ysak bundan ham yaxshi bo'ladi, lekin bu yerda 2 dan katta degan sharti bo'lgani uchun 2 ni qo'yib bilmadik. 3 ni qo'ysak 40 ga to'g'ri kelmaydi. Hamma tushundimmi nechta 3 ni qo'yib bilmaganimiz? Agar buni o'rniga 3 ni qo'ysak, bunda 40 ni endi ko'paytirgan vaqtda 3 bilan ko'paytirgan vaqtda 40 chiqadigan butun son yo'q. Bizlar yana butun son deb yozib qo'yibdi, kasr emas. To'g'ri, 5 6 bo'lib bilmaydi. Sakkiz bo'lsa bo'ladi-ku axir. Nima uchun? 8 ni qo'y. 9, bana 5 ki. Doğru. Çünkü bir de mesela A kvadratlar içindeki sonlar bir xil degan shart yo'q axir. Kulrang uchun bu shart. Kulrang kvadratlar ichidagi sonlar bir xil bo'lsa degan yeri bor. Xo'p, keyingisi. Mobil telefondagi kalkulyator ekrandagi sonning birlik raqamini ko'rsatmaydi. Chunki telefonda aynan birlik raqami joylashgan ekranning qismi buzilgan. Zuhra dedi sonni 6 ga ko'paytirdi va natija ekrandagidek ko'rinyapti. Agar Zuhra xuddi shu sonni 13 ga ko'paytirsa, qanday yozuv chiqaradi dedi. Demak 6 ga ko'paytiribdi ekan 2, 3 bir narsa bo'lib qolibdi. Xo'p, ishini 6 ko'paytiramiz qandaydir bir x degan son. Xo'p, necha bo'ladi endi? Yo'q, to'xta. Embedagi son necha degan savol. 4 mi? 4 olsa 234 ni 6 ga bölsem. 3 6 18 54 oladan 9 oladi.
Ha, indi 39'nu 13'e köpəytirəmizmi indi? 39 köpeğe 13. 507. Tak, 3 9 27, 3 3 9 11, 1 9 9, 1 3 3. Demek 507. Bunun 7'si görünmedi. Şunda başı 50 bilen başlanın bu kadar. Güzel. Doldu. Acayip. 28. Yukarıdaki 3'te kartadan 989 ve 986 kəbi suallarını tüzüş mümkün. Bu kartalardan neçə xil 3 kanalı son yasaş mümkün deb sual verdi. Xo'p, buni soni az bo'ladi. Chunki bizda 3 tane karta var. Ondan dumam ko'pni yasab bo'lmaydi. Mesela ben 999 degan sonni yozib o'limman. Chunki menda 3 tane 9 yok. Birinchisi, yanglar eng kichisidan boshlaylik. Eng kichisidan boshlaylik. 668 ekşisiz. Doğru. Demek 6 tane hesaplayamiz ekan. Doğru aytdi. 686. Xo'p, yaxshi, gel shunda aytamiz, gel. 989. Yine 3 kanalı san. Yine 3 kanalı san. Doğru mu? Birincisine mesela ben bunu 9, 8, 6 deb qarab dursam, tushundingmi? Yani shunday sonlar bor menda desam, necha xili bo'ladi? Imga 3 xil rakam qo'yib bilaman, keyin imga 2 xil qoladi, imga 1 xil qoladi. Ko'paytiradigan bo'lsak, общий 6 xil bo'ladimi? Eğer 9, 8, 6 degan sondan jami 6 xil 3 kanal son yozish mumkin. Imga 6 nereden geldiğini bilib turibsiz? Nereden geldi o? 9 ters aylantirsak 6 oladi. Endi bizda bu birinchi xil. İkincisi ne olur dese 9, 9, 8 den ham son bo'lishi mumkin bizda. Doğru mu? Bundan necha xil hesab bo'ladi? Tamam, doğru. Bundan necha xil 3 kanal son yozish mumkin. 998 birincisi, 989 ikincisi, 899 üçüncüsü. 3 xil bo'ldi. Ana endi üçüncüsü ne bo'lishi mumkin? Men 2 9'dan 2 6 et yazsam bo'ladi. 6 6 8 et yazsam bo'ladi. Bundan ham necha xil chiqadi keyin? 3 xil chiqadi. 966 neden geladi? 968. Axir 968 imun içinde sebebi ben 1 9 1 8 1 6'dan hem 6 kanal son yazıp koyma 968 hem 3'ün içinde 689 den hem 3'ün içinde oladı. Demek cemi 6 plus 3 plus 3 boladıdan 12 oldu. Hop, ne yapılanını yine bir qatar tez düşündürüp ötemen. Qarang. Üzü bize de 3 xil şekilde etiş mümkün. MB'deki 2 9'nu bize birisine aylantirip 6 etişimiz mümkünden. Birincisi şey dedi, 1 9'a deyim ben, 1 8 üzünü yazamam, keyingi 9'dan 6 etip aylantirip yazamam. Mende taze üçüncü rakam var. 9, 8, 6 deyen rakam var. Bundan cemi 6 xil 3 kanalsan yazıp bildim. Şimdi ikinci halatdan şey demem. 2 9'dan 3 kalacak koyamam. Deyim ben. 2 9'dan. Bundan cemi 3 xil çıktı. Keyin neçə etdi? 2 tane 6 etip yazdım bunu. 1 8 et. Bundan hem yine 3 xil 3 kanal san çıktı. Hemen hesaplayacağım olsak cemi neçə xil oldu? 13 xil. Düşünməkçilik bam. Aytqan? 998. Bir sanı içinden bu şurada bastan 3 tane var. Bu ve 3 tane bir fil var. 2 3 3 koyarsanız çok çıkar. Düşünmədim başından. 989, 998. 2 tane çıktı. Yine 6 tane onunla anlaştırırız. Ondan 2 tane san çıkardı. Bu. Keyin 4 olacağını 4 çekip belki 3 tane san bulmak için 12 çıkardı. 3 tane san Yok. Başka bir kartalarda et bulur. Yok, bunda doğru gelmeyecek adet turgan narsa. Üçün etkimiz yaxşı onun. 1 9 aylantıramız. Mesela yine ikisini hem deyimiz. 1 9'unu aylantıramız, keyin 2 9'dan aylantıramız 6 etemizden. Başta heç kasına deyim işlemiz, keyin 1 9'dan 6 etib yazamız, keyin 2 9'dan 6 etemiz. Bu oldu. Şunda 3 haləti, 3 halət boyunca sana bəlağıda qoşub koyarız. Mənimki 29 ansat. Doğru mu? 301'e köpəydir sonlara, 0'ını düşürdüdən 31'e köpəydirdi. Nəticədə 372 çıxdı. Doğru nəticə nə oladı? 372'ni 31'e bölüb, çıxan nəticəni 301'e köpəydirib koyarız. Hop, aşın deyin ki, bana tərəfdə nə o nərsələr var ki? Kaçlara çıxmadı mı? İşlədiyəcəm mi 34'əcə? Həmən çıxdı mı? Kaç qaldı? Aytın.
30'dan ne çıktı? 5. Qaysi u? 5. Demek 01, 03, 05 deb yozib berib qo'yibdidan. Bu chisla dedi, e'tibor bersangizda ketma-ket kelgan tog' sonlar. Yana biza necha xil ketma-ket kelgan tog' son yozishimiz mumkin deb savol beryapti. Yo'q, qara. 03, 05, 07. Bo'ldi. Keyingisi endi 05, 07, 09. Ne olmaz? Yıl-ku o 9. Endi bu kun. Endi bu oy. Endi bu yil. Endi bulayna. Demek 07, 09 sentyabrni 2011-yil oladi. Undan keyingisi endi 09-chisla bormi? 11-oy bormi? 2013-yil bormi? Bor. 13-yil nechab yo'q bo'ladi? Ay o'rtada turibdi deb turibman-ku. Ana keyingisi endi qara 11, 13 bo'ladi. Endi 15 bo'ladi. Ana yushorini buzilib ketdi. Çünkü 13-oy yo'q bizada. Oxirin 11-oyda tam bo'lgan. Shu yerdan bizada 1, 2, 3, 4, 5 dona bor. Bu xato, bu yo'q. Demak javob A ekan. 31. Rasmda chiziqlarning uzunliklari A, B va S musbat butun sonlar quyidagicha qonuniyatni ifodalaydi. A'ning uzunligini qarang, B'ga qarang, S'ga qarang. Eğer A 3'ten katta bo'lsa, 3 yig'indining eng kichik qiymatini toping deb turibdi bizlar. Xo'p, A'ni 4 deb olsam, S'ni necha deb? S'ni 5 deb olsam bo'ladimi? Buni 6 deb olsak bo'ladi. To'g'ri. Endi hisoblaymiz. Chunki imda tirib bo'ladigan bo'lsa, qarang, endi bu birlik 1 deng desak bo'ladimi? Imda tirib bo'lsak, endi bu birlik ham 1 deng deb olsak bo'ladimi? Yaxshi. Demek 2 bo'lsa 8 oldu, 3 bu bo'lsa 18 oldu, 4 bo'lsa 20 oldu. Necha chiqadi keyin? 26 chiqadi. To'g'ri shu. Xo'p. Esa qarang, ban tarafdagi shu 33 ham bittana, shuni ishlab bersam, uje variant emas ekan. Erkin shaklda berilgan doiralarga 0, 1 yoki 2 raqamlaridan birini shunday yozish kerakki, bunda har bir oq uchburchakning uchidagi sonlar yig'indisi 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Ve her bir qora uchburchakning uchidagi sonlar yig'indisi 3 ga bo'linmaydi dedi. O ikkita raqam yozdi. Rasmdagi so'roq belgisi o'rniga Erkin qanday raqam yozishi kerak deb savol berdi bizga. Endi oq uchburchaklar 3 ga bo'linadi. Qarang, beraman, bo'lingan 3 deb yozib qo'yaman. Ama ikkisini ham oqning ichindagilar, qoraning ichindagilar bo'linmaydi. O'zi yozishim shart emas uni. Ana endi oqdagi bo'linishi va qoradagi bo'linmasligi uchun o'zi menda 0, 1 yoki 2 degan son bor. Oqdagi 3'e bölünüşü üçün ne bo'lishi kerak? Testek 3'e bölünüşü üçün yine 3 gerek. 2 bilen 1. Birinci navbatda keling, so'roqni o'rnina masalan 0 ni qo'yayım ben. O'rnina 0 ni qo'ysam, menga 1 bilan 2 kerak, to'g'rimi? Shunda 3'e bo'linadimi? Bo'linadi. Bana ham shu 1 bilan 2 kerakmi? Bo'linadi. Endi aytadi, qoradagilar 3 ga bo'linmasligi kerak dedi. Doiralarga 0, 1 yoki 2 raqamlarni birini shunday yozish kerakki, bunda har bir oq uchburchak uchlardagi sonlar yig'indisi 3 ga hozir 3 ga qoldiqsiz bo'linadi va har bir qora uchburchakda 3 daraja yig'indisi shunday rasmdagi so'roq belgisi o'rniga Erkin qanday raqam yozish kerak? Xo'p, 0 ni yozsa to'g'ri gap turibdi. Xo'p, yaxshi, hozir 1 ni yozib ko'rar ekan, 1 ni yozsak buni o'rnina 3 ga bo'linish uchun menga nima kerak? 2 dona 1 kerakmi endi? Bana ham 2 dona 1 qo'ysam yetadi. Endi buni ichi
3'e bölünədən bu qədər. Qaranın içi. Ha, şunun üçün bir xata oldu. Bir etsək bu xata oldu. Eğer buan tərəfini 2 etsək, imanı 0 etsəm indi. Bəyabir 1'ə 2'yə 1'ini qoysan 3 oladı. Bəyabir 3'ə bölünədir. Yine. Onda ise 2 3'e bölünmün kaldı bunu. Kara aktın içine. İmanın içine kara. 4 o bölünmün kaldı. Nölünü koyup teşvik gördüm. Bu nölde doğru geldi. İndi birini koyup sana tapacakmam ben. Birde doğru gelmeyin dürttü. İndi ikini tekşiremiz. İndi 2 olsa. Nöl bilen bir şey. 1'e 0, 1'e 1'ini koysam. Ama hata geldi çünkü imanın içine 2 plus 1 oladı. Bu 3'e bölünüp kaldı. Buna 1, buna 1'ini koysam. Ben yine şundan bulup kaladı. İkisine mi 2 koysam yine? 2'ye 2 koysam ikisine. Bəyəbi yine 2 plus olardan imanın içi. 3 projenin içi. Yine 3'e bölünədən bu kaldı yine. 2'ye 2 etsək 3 projenin içi bölünədir. Demek neçədədəkən? Fakat 0 eken bir yere. 0'dan başkası doğru gelmeyecek mi? Evet. Kaysa akbur çeklerini? Sorak ondan 2, keyin 1'em 2, keyin hop yaxşı, bana tərəf 5 oldu, bölünmü edəcəksən, hə? İn biri. Bana 6 olup bölünə edəcəksən. Hop, bana neçə təmiz indi, qalqandı. Bire 1 koysam, bunlar 0 koyuşuma doğru gelen mi ki? Ki imba bölünüp kalamayayım bunun içi? Ne onuna koy? 1'e 1 koyayım mı? 0 koyayım mı? Keyin? İmba 1 koyayım mı? Bəbi yine şu kep koyun. 2 plus 1, 3. Kara 3 bu çekem 3'e bölünüp kaldı. Şey düşündü, doğru mu şunda? Fakat nölmegen başkasına doğru gelen dürttüğünü. Bu oldu fakat nölde doğru gelirken cevap E'gen. 34 köpəydir cədvəli. Hop. X bilen Y köpəydirsək 24 çıkadı. Y bilen Y'ni köpəydirsək M çıkadı. Ha, şunu diyor. Hop, indi yazamız kan yine. X'a Y'ni köpəydirədən bolsam 24 oladı. Keyin X bilen N'ni köpəydirsəm, Z'ni köpəydirsəm N çıkadı. Keyin Y bilen Y'ni köpəydirsəm M çıkadı. Y bilen Z'ni köpəydirsəm 40 çıkadı. Y bilen Z'de 40 çıkadı. Aynı bana ne gerek? M plus N'ni en küçük kıymatı gerek. Demek şunu en küçük kıymatı gereken dedi. Yine koy yine. X bilen yazık koyduk yine. X'in doğrusu, Z'in doğrusu gelsen yumunda yine N çıkardı. Göz koydu. Ha? Yani 60. Bunda da köpek gitmiyor ki. Ha, bir de sallarımızı küçülemez eken. O bir yaxşı, görəlik hani. Bir de üçüncü suallar dedim. Onu herkes her kilde turan yok. X, Y, Z'ler demek bize de her kil sağında yok. Bir kil sağından boşu mümkün de basak boladı. Şunda neçə deyimiz bunu? 6 4 etifat göremiz indi. Tak, bunu 6, bunu 4 etsek. Keyin Y 4 olsa Z deyimiz 10 çıkadı. Keyin bu N deyimiz şunda 6 köpeğin 10 oladan 60 oladı. İnbəsə 4 köpeğin 4 oladan 16 oladı. Demek 76 çıktı. 76 diyen cevabımızdan bağ bizden. Lakin ondan 72 durdu. Şimdi hareket et görüşümüzde 72 çıkarış ha. Hop, şimdi şunu teşvik göremiz hazır. Gel 8 3. Yani bu 8 bu 3. Keyin Y 3 olsa o hatalık kaldı. Yaxşı. Şimdi almıştıramız. X'ni 3, Y'ni 8 etsek. Y 8 olsa Z diyen bir iş olar mı ki?
Bana 5, bana 3 oladigan bo'lsa, 15 oladi. endi endiyanim 15 chiqadi. Endi esa 64. 8 ko'paygan 8 oldi, 64 oladi. Bu shuncha chiqadi keyin 79 chiqib ketadi yig'indisi. Ana undan oshib ketdi u. Undan oshib ketdi. Bu variantimiz bo'lmadi. Ha? 2 bilan 12 etsak bo'lmaydi. 12 ni 12 ga ko'paysang 144 top ketadi-da ham. Bu variant dum uzab ketadi. O bilan o x. Shunda 72 chiqarib bilmizmi ekan u? Altı 4'te doğru geldi mi şunda? Yok. Köpeyip gider onda. Hop şunda 6 4'te to'xtadik mi? 4, bu 10, bu şunda 4 köpeygen 4 oldudan 16 oldu. Bu 6 köpeygen 10 oldudan 60 oldu. İkisini koysak 76. Daha şu 72 deyin bir neyem tüylüp tuttum ana. Şu 72'den bir çıkarmadı ya, yaxşı. Hop, keyingisi vaqtga doir meseleler. Qarang, vaqtga doir meselelerini ben bir narsadan aytaman sizlarga. Bu yerda yozib qo'yibdi. Burilishi bor endi bu yerda. Soatlarni. Burilishi. Eng muhim narsa bor, qarang. Yozib olasizlar buni hozir. Demak, bizda soat aylana shaklida bo'ladi. Aylanancha gradus bo'ladi. 1,360 gradus bo'ladi, to'g'ri. Demak, aylanamiz 360 gradusga teng. Endi shu 360 gradusning ichida nima bor? Kimlardadir soat kerak. Soat MB'da 12 olsa, MB'da 1 bo'ladi, MB'da 2 bo'ladi. Azurum 3, qayerdan yozib beraman? MB'da 9 bo'ldi. Vah. Yine. Shunday bo'ladi yana. Yengim bo'ladi, mesela deshani yozib bering, hozir xalaqitlar bilmasin. Kimlardadir soat kerak bo'lsa, 360 ni oladidan 12 ga bo'ladi. 30 gradus chiqami? Ne degan bu desa, 1 soatda 1 soatda yanimiz 30 gradusga mos ekan. Tushundingizmi? 1 soatimiz 30 gradusga mos. Yani alt turmayın bir saat 12 gününde belgilesem, MB'de minut milini, MB'de saat milini qaratıp koysam, 3-2 arasında gradus oladi ekan, 30 gradusni bildiradi ekan, 3-2 arasında demek 30 gradus bo'ladi ekan. A minut kerak kimlardadir? Bunda 360 necha bo'lamiz endi? 60'a bölemiz, 1 saatda 60 minut bor, 6 gradus minut oladi. Unavda ham bu desa, imuni yaqinlashtirib turamandan imuni içincha biraka bo'lingan bo'ladi bizda. Mana 1 2 3 4 o'tib ketdi bu. Mana 5 bo'lakka bo'lingan. Har bir bo'lakning orasidagi arasida keladi ekan shunda. 6 gradus. Ya'ni endi imunam içi mesela 1, 2, 3, 4 desem imunina şöyle bilen 3-2'sinin arası 6 gradusa doğru geladi. Yani 1 minutun arası şimdi 6 gradus bo'ladi. Yani bu minutniki bu. O saatniki. Yani ne degan? Minut mili bir katak suysa necha gradus buriladi?
6 gradus buriladi. Soat mili 1 kerak 180 gradus buriladi. Balan yepsan. Soat mili ham 6 gradus buriladi. Sen qaysi satda ko'rgansan? Doğrudan-doğru soat milini 12 dan 1'e atlab o'tgan. Ko'rganmisan shunday vajni? Görmeyse, onun içinde selselden su içip geldi minette bina. Bir imin atlıydı, aşağı ettirip su içedi o. Su içken vakta. Doğrudan doğru su içmiydi. Şöyle mi? Demek buna o diyen karan yine. Bize de 60 minutta saat mili 5 birlik yürüdü. Demek her 12 minuttan çebirlik yürüdü eken. Bir birlik yürüdü. Ben birlikte ne anlayıp tutma. Saatlerinin 2 saatin arası 5 bireke bölüngen mi? Yani 12 bilen 1'in arası 5 bireke bölüngen mi? 12 minut ötkende yani minut mili 12 kadam yürüse saat mili 1 kadam yürüydü. Durgu yerine 1 kadam sılcıydı. Her 12 minuta 1 birlik. Şunda 60 minutta 5 birlik yürüydü. 5 birlikten 1'de durgan bolsa 2'ye geledi, 3'de durgan bolsa 4'e varады, 10'da durgan bolsa 11'e varады. Çünkü her bir saatin arası 5 birlikten. Ana şunun bo'ladi. Xo'p, endi bilishingiz kerak bo'lgan yana bir narsa bor. Bu soat va minut mili orasidagi burchak. Demak, soat va minut mili orasidagi burchak kerak bizga. Yine. Buni nechab topamiz? Bizlara belirledi. Tasavvur eting masalan 0,932 bo'ldi saat. Orasidagi burchak toping dedi. Saatcha 9 mi? 3 soatni olamizdan 60 ga ko'paytiramiz. 540 gradus oladimi? 540 oladi, qarang. Endi bu 32 ni 11 ga ko'paytiramiz. Uch oladi. 352 mi? Keyin ayıramiz ikkisini bir-birini. 540 dan ayıramiz 352 ni. Chiqadi. Ayırib angladinglar? 8 mi yine? 188. Aşı 188 ni endi 2'ye bölemiz. 94 gradus. Demek saat 9:32'de roppa-rosa soat va minut mili orasidagi burchak 94 gradus bo'ladi ekan. Formulasi ishning bo'ladi. Tushundingizmi? Demek 60 ko'paygan h bu soat bu 11 ko'paygan minut. İkisini ayırıp 2'ye bölemiz. Qaysi katta bo'lsa shuni ayrimlar yaxshimi? Masalan, soat 1dan 12 minut ya 1dan 15 minut o'tdi desa, 1ni 60 ga ko'paysang 60, 11ni 15 ga ko'paysang 165. Onu ayırıp bo'lmaydi deb o'tirman. Qaysi katta bo'lsa shuni ayirish kerak. Men hozir misol uchun yozib qo'yaman. 60 h ayıramiz 11 ko'paygan m taqsim 2 deb yozib qo'yaman. Lekin sizlar shuni ishlatasizlar ekan, qaysi katta bo'lsa, shu kattadan kichikni ayirib ishlaysizlar. Tushundingizmi? Ha, yozib qo'ying masalan.